Düzgün mü sen? Uşa kızını alıp gelesen. Alıp gelip bizge tanıştıresen. Uşan deyiş önemen senge. Yer. Nima qildinglar? Hech nima. Uyga olib kir. Jarohatingiz qonayapti, Kamron. Kechqisi yo'q. Yusuf, shu yerda kut. Hozir mujgan opam chiqadi. İyi, Kamron. Nima bo'ldi, Feride? Oğlum, urush deylar mı? Nima bo'ldi? Kim qildi buni? Qanaqa urush? Kim bilan urushding? Siz Yusufga qarang, opa, tashqarida. Xo'p. Bo'ldi, oya. Bo'ldi, tuzukman. Xavotirga o'rin yo'q. Hazillashgandik, muhim narsa emas. Hazillashdik? Qanaqa hazil bo'ldi bu? Yusuf bilan gaplashdingmi? Nimani talashishibdi? Aytmayapti, xo'jayin, hazillashganimizda bo'ldi, deyapti, ammo yuzi ko'zi abgor ahvolda. Kamron ham shunday deyapti. Biz ham ishondik. Xo'jayin, Yusufni nomidan men bo'ldi bas. Uzr so'raydigan vaziyat emas jumalar. Kap-katta odamlar, muammolari nima bo'lsa ham yaqinda o'rtaga chiqadi. Yo Nariman tufayli, yo Feride tufayli urushishgan bular. Orqa tomonda baqir-chaqir ovozlar eshitildi, shunga aloqadormikin, ha? Qanaqa baqir-chaqir? Bilmayman, bekam. Tovuqlarga don berayotgandim. Chiqib qarasam, bir nechta odam ketayotgan ekan. Kamron beyni ularni oldida ko'rib, mehmonlar deb o'yladim. Ko'ngil so'ragani kelishayotgandi-ku, keyin kelaverdim. Kamronning yoniga mehmon kelmagandi. Narimonni tanishlaridir-da. Bag'ri keng uni. Kim bilsin yani kimler uyumuzga kelarkin. Oğlumdan, erimdan uzoqda baloga duchor bo'lsin bu. Ochoqni ustiga qo'ygan yaxshida, to'g'rimi? Sizga qahva damlab beray bekam. To'g'ri, bekamni bag'ri keng. Unga eringiz ham sig'ib ketadi, Besima xonim. Qanaqa iflos odamlar ekaningizni bilamiz. Gapirib avora bo'lma. Hech nimani bilmaysiz. Boplab aldashyapti sizni. Hammasini sizlar bilasizlar. Erim menga Narimonni nega olganini aytdi. Ha. Birga yotganlarni ham aytgandir unda. Nima deding? Nega hayron bo'lasiz? Er-xotin-ku ular. Feride, yordamlash. Shoshmang. Sekin. Bo'ldi. Xo'sh, endi aytingchi. Yusuf bilan nega urushdinglar? Bundan buyon Yusuf otini tilingga olishingni istamayman. Nega? Nima qildi u? Shunga. Gaplashmaysan, ko'rinmaysan unga. Lekin nega? Ayb ish qildimi? Nega undan uzoqlashishimni xohlayapsiz? Qo'xlamayman, bo'ldi Feride. Tamom. Biron sabab bo'lish shartmi? Qa shart? Men sababli urushdinglarmi? O'zining ahmoqligi.
Haddini bilmasligi. Xo'sh. Nima? Yusuf sizni jahlingizga chiqargani uchun endi men ham arazlashishim kerakmi? Yosh bolamizmi? Qo'ysiz-chi endi. Feride, gaplashmaysan desam gaplashmaysan. Bir gapimni ikki qilma. Nega doim e'tiroz bildiraverasan, tushunmayman. Bildiraman albatta. Nima qilishimni menga o'qtirmang. Kim bilan gaplashib, kim bilan gaplashmaslikni o'zim hal qilaman, Kebron. U seni sevarkan. Sevarkan. Nima? Juda og'riyaptimi? Nima bo'lganini aytib berasanmi endi? Aytadigan narsa yo'q. Hazillashdik. Ozgina kurash tushdik. Aldama meni. Siz ham ko'p savol beravermang. Xo'p, so'ramayman. Indamay eshitaman. Ovoz chiqarmay, mulohaza bildirmay eshitaman. Balki keyinroq aytarman. Mana buni hech qo'lingdan kechmaysan, nima bu? Oyimdan xotira. Yechsam, boshim balodan chiqmay qoladimi deb o'ylayman. Tumoringdagimi? Shunaqa. Ancha tuziksan, men endi bora qolay. Sizga tushuntiribdi-ku. U Feride boshqa debdi. Nega hali ham ishonmayapsiz? Yolg'on gapiryapti Feride, yolg'on bu. Unday odam yo'q, vaziyatdan chiqish uchun shunday dedi. Menimcha bo'rtirib yuboryapsiz, Kemron. Yo'q, bugungacha men Yusufni menga bunday munosabatini ko'rmadim. Eh, soddaginam. Soddaginam, sen qay odam bilarding? Kemron. Menimcha bekorga rash qilyapsiz. Axir Yusuf o'z ukamdek. Qanaqa ukang? U ham bir erkak. Qaldig'ing sifatida u bilan gaplashishni istamayman. Uydan ketadi u. Nega endi? Uni bu yerdan haydash kelma haqqingiz bor. Buni sizga bema'ni bir sabab tufayli. Nimasi bema'ni Feride? Bilagida isming yozilgan deyapman. Ha, ammo uni nimaligini sizga tushuntiribdi-ku? Nega uni himoya qilyapsan? Siz Narimonni himoya qilganingizdekmi? Boshqa narsa u. Bir xil. Unday emas. Men Narimonni hech qachon himoya qilmadim. Mayli. Menimcha bu gapni cho'zmaganimiz yaxshi, Kemron. Yo'q, cho'zamiz. Kerak bo'lsa ertalabgacha gaplashamiz. Ikkalamiz ham ranjib qolamiz. Shuning uchun bunga chek qo'ya qolaylik. Ismingizni tushirish kerak. Nima bo'ldi? Bisima nima dedi? Ovozi chiqmay qoldi. Erku axir bir joyda yotishadi-da deganimda ko'zlari qimdan chiqqudek bo'ldi. Yaxshi bo'pti. Feridagi haqiqatni u aytgan deb o'ylashadi. Bir o'q bilan ikkita qush. Qanaqa ikkita qush munavar? Hamma qushlar, hamma qushlar. Talog'imni bering, afandi. Talog'imni bering. Yana nima bo'ldi, Beshima xonim? Bu nima deganing? Narimonga o'g'lim uchun uylandim demaganmidingiz? Nima bo'pti? Shuning uchun bir xonada qolyapsizlarmi? Yo'q.
Unday emas. Kim nima desa ham yolg'on gapiribdi senga. Siz o'sha ayolni bizning xonamizga olib kirdingizmi yoki yo'qmi? Ha. Bitta xonada yashayapmiz. Taloqimni bering. Bas qiz Besima xonim. Bir xonada qolishga majbur bo'ldim. Yo'qsa Feride hammasini tushunib qoladi. Shubhalanyapti bechora. Yana Feride, yana Feride. Yo'limga to'g'anoq bo'lyapti. Bolalarim uchun indamayapman, ammo endi yetar. Bo'ldi, yetar. Yana nima qilibman? Feride. Ketma Feride. Ketma. Kemron, xolamni gapini eshitmayapsizmi? Yo'llariga to'g'anoq bo'libman. Borib so'raychi nima qilgan ekanman. Feride, ketma. Noxushlik chiqmasin. Yana qanday noxushlik chiqishi mumkin, Kemron? Yusuf bilan uchrashganimizni eshitgan. Shunga baqiryaptilar. Bu aniq. Yana men aybdorman. Ketma. Yorimda qol. Sen 40 yillik erigini fe'lini bilmaydigan darajada ojiz ayolsan. Endi shunday bo'ldimmi? Avval ham shunday bo'lgansan, ammo men endi bilyapman. O'sha kuni senga tushuntirdim-ku. Bolalarimizning baxti uchun dedim. Bir begunoh go'dak tug'iladi dedim. Endi yonimga kelib nimaning hisobini so'rayapsan mendan? Hech narsa. Sizni Nariman bilan bir xonada yashashingizga bahona bo'la olmaydi. Agar xohlaganingizda boshqa xonaga joylashtirgan bo'lardingiz. Lekin siz bu fursatdan foydalanib qoldingiz. Kim meni? Meni kim deb o'ylayapsan? Ha, kim deb o'ylayapsan? Men o'g'limdan qolganiga ko'z tikadigan odammanmi? Unday bo'lsa, Feridaga haqiqatni aytasiz. Siz aytmasangiz men aytaman. Agar u o'g'limni chindan ham sevsa, indamay o'tiradi. Men ham o'z oilam bilan tinchgina yashayman. Agar churq etadigan bo'lsang, ont ichaman. Sen bilan ajrashaman. Tushundingmi? Oyi. Feride. Menga bir gap aytganding. Nima degandim? Nariman haqida gapirsangiz, xafalashib qolamiz deganding. Bo'lsa bordir. Esimda yo'q. Mendan sir saqlaysanmi? Siz ozgina uxlab oling. Boshmisiz? Nima gaping bor? Besima bilan tortishib qolganingizni eshitdim. Men afsus, ruxsat bersangiz yordam berardim. Nima qila olasan? Bilmayman. Balki gaplashib tinchitarman. Chunki u o'ylagan narsa men uchun ham og'ir tuhmat. Ruxsat etsangiz, Besima bilan gaplashardim. Yo'q, shart emas. Mavridi kelganida xotinim bilan o'zim hal qilib olaman bu masalani.
Kirsem mayli mi? Mağar hidi keli yaptı. O zihinden keli etkendir. Münevver, cahliyin iş karadigen geplerini gepiripti. Onu uruşu birdim. Cahlim çıktı. Yanına gelip keçirim soruydu. Keregemez. Şunçaki cahliyin iş karış üçün şundey depti. Aykenlerinin hiç kayısı rast demez. Ha, seyfettim bir bilen. Bir konuda yatman ama o divanda uklu yaptı. Bisima, meni xulqi yomon ayol deb o'ylayotgandirsan, lekin men aslo unday emasman. Men bo'lg'usi nabirangni onasiman. Meni ham g'ururim shan. Uni himoya qilishga majburman. Qara, hali kichkina. Kız bo'ladi shekilli. Qanday ko'nglim aynayotganini bilsang edi. Homiladorlik og'ir kechyapti. Do'stligingga, tajribalaringga ehtiyojim bor. Unga ancha bo'lgan. Mayli, xayr senga. Menga ozgina vaqt bersang, eski munosabatlarimiz tiklanarmidi? Avvalgidek bo'lib ketarmidik? Bunday deb o'ylamayman. Indamadim. Çünkü kolum bağlıq. Yoksa seni qanday haydashni bilardim. Men bu yerga chorasizlikdan keldim. Qornimda bola bilan ko'chaga haydashdi. Na boradigan uyim, na yeydigan nonim qolmadi. Sen menga, oilamga nohaqlik qilding. Hayotimizni ostin ustun qilding. Hayotingizni ostin ustun qilgan meni masferida bo'ladi. Menga jahl qilgandan ko'ra unga jahl qil. Ering ham, o'g'ling ham Feridani deb hammamizni hayotimizni barbod etishdi. Ularga bir qara, Sayfiddin bey har kuni kechqurun bir ahvolda. Bularni bari kim uchun? Feriday uchun. Ba'zida hammasini Feridaga aytib ber, bitta qolsin deyman. Ammo unday qilsam oilamdan ajrab qolishimni bilaman. Axir bolam bor. Bunday qilsam ko'z yoshimga qaramay meni haydashadi. Ammo Sherida bilan sen gaplashsang, kim nima deydi? Haqqing bor bunga. Oilangni himoya qilgan bo'lasan. Aslo. Men shunday qilsam, o'g'lim yuzimga ham qaramay qo'yadi. Lekin bilsema. Bor ket. Tur. Yeter, boshimni og'ritma meni. Ket dedim. Gapingizga kirmay Besima bilan gaplashgani bordim. Nariman xonim, bir narsani kelishib olaylik. Oilaviy masalalarimizga, xotinim bilan bo'lgan munosabatimga burningizni tiqmaysiz. Aks holda meni haydaysizmi? O'zing sabr ber. Hozir jahlingiz chiqyapti. Ammo eshitsangiz rahmat deysiz. Nima bo'ldi? Nima dedi? Bisima meni qo'rqityapti, Sayfiddin bey. Bechora cholli qushini dushmandek ko'ryapti. Erim bilan o'rtangizda hech nima bo'lmasa, buni isbotlab haqiqatni Feridaga aytinglar, deyapti. Bunday bo'lmaydi. Aslo. Men ham shunaqa deb o'ylayman, ammo Besima nima qilishini bilmayman. Siz aytmasangiz, o'zim aytaman, deyapti. Bora Feride bilan gaplashishidan qo'rqayapman. Hech nima qilmaydi.
Shunchaki gapirgan qo'ygan. Farzandlariga yomonlikni ravo ko'rmaydi. Meni xotinim bunchalikka bormaydi. Ko'ramiz. Ahvoli qanday? Xaliyam istmasi bor. Dada. Oğlum, meni yordamim kerak emasmi? Pocha, siz bu yerda bo'lsangiz, men Kemronning kiyimlarini dazmollardim. Shu yerdaman, qizim. Pastdan oyimning ovozi eshitilayotgandi. Yoshi ulg'aygach ovozi chiqa boshladi oyini. Quloqlari yaxshi eshitmayapti-ku. Shunga ham meni o'ziga o'xshatyapti. Jiddiy gap emasdi. Yana Feridaga jahl qilyaptilarmi? O'g'lim, aslida oying bilan o'zing gaplashsangmikin, tuzalganingda albatta. Gaplashaman. Feridaga yaxshi munosabatda bo'lishlarini so'rayman. Nariman oying Feridaga haqiqatni aytib qo'yishidan xavotir olyapti. Aslo. Aslo dada. Shunday bo'lsa oyimni kechirmayman. Yo'q, men aytib qo'yadi deb o'ylamayman, lekin baribir bir gaplash. Eski shuni yig'ib olsin. Kemron bu ahvoldaligida ham ketmoqchimisan? Ancha tuzalib qoldi. Uxlaganida ketaman. Bilmasam Feride, bir o'zing ketasanmi? Men ham birga boray. Yo'q. Qo'limdan keladi, opa. Menga so'z berdingiz. Hech kimga aytmaysiz. Mujgan opa. Yana bir marta so'z bering. Uf, bo'pti so'z beraman. Bugun oyim aytmasalar, ertaga boshqasi. Feride ertami kechmi? Ertami kechmi baribir eshitadi. Unda nima qilaman? Yuziga qanday qarayman? Sen bularni o'ylama. Avval tuzalib ol. Tuzalib, tezroq nikoh o'qit. Maktabni bitiray deyapti-ku. Ungacha kech bo'lishi mumkin, o'g'lim. Pocha. Kemronning kiyinishiga yordam berib yuborasizmi? Albatta, qizim. Tinchlikmi? Navbatchilikda turibsanmi deyman? Isanmi? Ikki og'iz gaplashganimga endi dugona bo'lib qoldik deb o'ylayapsizmi? Unday deb o'ylaganim yo'q. Odamgarchilik yuzasidan. Lekin nimaga ega bo'lsam, sen bilan bo'lishishim mumkin. Men esa siz bilan havoni ham bo'lishmayman. Qizim, bo'ldi, kiraver. Jodugar Munavvar ataylab jahlingizni chiqargan. Keyin xayolimga kelib qoldi. Narimon gaplashgani kirib, avval gapni har tarafga burdi. Keyin Feridaga haqiqatni aytish kerak degach, o'zimga keldim. Meni unga qarshi qayramoqchi bo'lganini tushundim. Tushundim. Kimligi o'rtaga chiqadi hali. Uni yo'rg'iga yurmayman. O'zingizga yomon bo'ladi, qarang. Dadam bilan arazlashib qoldingiz. Men yarashib olaman. Bu ham qiyin. Men ota-onam ahil bo'lishlarini xohlayman. Oyi. Ha. Dadamga ozgina
Sengiz bo'lmaydi mı? Hayolini o'g'lasangiz yana sevib qoladilar, a? Tavba, astagfirullah. Nima bo'pti? Yasanib tusanib oling. Shu yoshimda ya? Yoshingizga nima qipti? Meni oyim hali yosh-ku. Bo'lmaydi. Bo'yim baravar bolalarim bor. Men unday noz kerashma qila olmayman. Yo'q, to'g'ri kelmaydi menga. Keladi. Esimda, bolaligimda dadamga nimalar qilmasdingiz? Jim bo'l. Unday narsalarni gapirmam uyalaman. Bayramda kiygan ko'ylagingiz bor-ku. Shuni kiysangiz, dadamni ko'zlari chaqnab ketadi. Qanday bo'larkin? Juda yaxshi bo'ladi, oyi. Xo'p, yaxshi ko'ramiz. Uxlab olsangiz bo'lardi. Uyg'onganimda shu yerda bo'lasanmi? Feride. Feride. Opa. Bu Narimon yana bir nima boshlamoqchi, lekin nimaligini topolmadik. Oyim ham sezibdilar. Opa? Gapimni eshityapsizmi? Oy. O'yga tolib qopman. Nima haqida? Nima deyotganding? Siz nimani o'ylayotgandingiz? Uf, nejme, qayerdan bilay? Hayolim ketibdi. Shunaqami? Feride qani? Seni yoningda edi-yu. Uyg'onsam Feride yo'q ekan. Yo, unga kimdir bir narsa dedimi? Feride. Tuzi kam ekan. Uyg'onganimda seni ko'rmagach, men. Sizga sho'rva qaynatayotgandim. Nima bo'ldi? Hech nima. Hech nima. Oy, bayağı ki, bayağı ki de yapsan. Menden karzin var.
Pulini berdim ku. Uni aytayotganim yo'q. Jon qarzing bor. Jonimni ol. Sen ham men ham qutulaylik. Sen menga tirik keraksan. Senga o'xshaganlar bilan ishlamayman. Nega? Xo'jayiningni jahli chiqadimi? Yana do'pposlaydimi? Aytgancha yaxshi bezapti. Toza ish. Menga qara. Men uchun ishlaysan. Agar yo'q desang, unda dengizdagi baliqlarga yem bo'lasan, tushundingmi? Undan tashqari. Mana bu yeringda yozilgan qiz bor-ku. U ham qiynaladi. Hammasini ko'rganmiz. Siz doim qanaqa sanardingiz? Bir. Qani, bir. Bo'ldi, Feride. Foydasi bor ekan, to'g'rimi? Qaniydi, hamma narsani ham shunday tuzata olsak, boshqacha sehrli so'zlar ham bo'lsa. Bor. Masalan? Seni sevaman. Sevishni o'zi yetmas ekan. Buni ustiga hech qanday sehrli emas. Ikki inson bir-biriga shunday desa, dunyo sokin tortadi. Ochlikka, yo'qsillikka, xastaliklarga davo topiladi. Bahor keladi. Nega yetmas ekan? Narimonga ham shu so'zlarni aytganmisiz? Yana Narimonmi, Feride? Aytarmidingiz? Sirli mahbubamga maktublar. Gar ish haqda aytmasa tilim, sevgi darda neylar ey xudo. Sirli mahbubam tilmagin dilim, bu ishqdan etmasen judo. Buncha yaxshi. Qovoqvoy. Dumbul. Yaxshimisiz, inshaalloh. Rahmat, mashaalloh. Oxirgi sonini o'qidingizmi? To'g'risini aytsam, bunday bekorchi narsalarga chalg'imayman. Bir ko'z tashlasangiz bo'lardi. Ya'ni, nima desam ekan? Juda jo'n. Siqqas chiqqan. Yaxshi she'r yozib ovora bo'lmang, chunki katta shoirlar oldida uyatda qolasiz. Thank you.
jurnaldagi she'ringizni o'qishim bilan qalbingizdan to'kilgan misralarni, so'zlarni ko'ksimga bosdim. Siz ekaningizni xayol qilib, jurnalni quchoqladim. Bu ahvolimni ko'rsa, kim bilsin nima deb o'ylashadi. Shoirim, latif ko'ngilli yigitim, uchrashadigan vaqtimiz keldi. Ertaga soat 11 da. Yulduz xiyobonida. Qovoqvoy. Qovoqvoy.